Assalomu alaykum, azizlar, va nihoyat yana российский Largosimizni замыкания si почти topildi. Xudo xohlasa, бензонасос sim uzilgan. Ularni endi yo'lda qiynalmasligi uchun дополнительный 2,1lik kolanksindan через предохранитель tashlab beramiz. Усиление bo'ladi, без отказа ishlaydi, xudo xohlasa. Bu Jentramizni, xudo xohlasa, starterni ochdik. Qolaversa, kolonkalar kuyib qolibdi. Pioneer kolonkadan установка qilamiz. Inshaalloh. Bu Cobaltimiz start shtekkeri paykasi qolibdi, taxladik. Qolaversa, hozir generatorga, ya'ni dinamo rele, зарядка rele qo'yib beramiz. Sal o'ylanib bitta ekan. Egasini qisintirib Gentra starterimiz, ama bendekisi yetibdi. Hozir bosib taxlab beramiz. Salomat bo'linglar.